Rossiyaning barcha hududlarida patent narxlari oshirildi va yangi narxlar e'lon qilindi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, avvalo obuna bo'lishni hamda bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Zero ushbu video Rossiyada yurganlar uchun hamda Rossiyaga bormoqchi bo'lganlar uchun. Hozirgi kunda o'sha Rossiyaning bir qancha shaharlarida, barcha hududlarida patent narxlari e'lon qilindi, ya'ni oshirilgan narxda. Xo'sh, bunga ko'ra Moskvskiy oblastda 7,5 ming rubl, Tomskiy oblastda 5760 rubl, Xanty-Mansiyskiy yugra 9040 rubl, xo'p, Sankt-Peterburg oblastida 4600 rubl, Kirovskiy oblastda 5875 rubl, Toleskiy oblastda 8300 rubl, Yuzhno-Sakhalinskiy oblastida 9100 rubl, Chelyabinskiy oblastida 8220 rubl, Tverskiy oblastida 10742 rubl, ya'ni eng yuqori oblast, ya'ni patent to'lovi eng yuqori bo'lgan oblast bu Tverskiy oblasti, ya'ni 10740 rubl. Aziz do'stlar, ushbu videoni maksimal darajada tarqatamiz. Rossiyaga bormoqchi bo'lganlar, o'sha Rossiyada ishlayotganlar ushbu ma'lumotlarni bilishi kerak. Sog'u salomat bo'ling. Keyingi videolarni biz bilan birga kuzatib boring.